Baliq ham hozir to'kilishni boshlaydi. Pastda nomerlarini, lokatsiyalarini, gruppa ссылка larini qo'yib qo'yamiz. Bemalol kelib o'qib ketishlari mumkin mana. Ovchi akalarimiz hammasi yerda. Mana ashaddiy muxlisimiz. Kelaverasizlar. Mana akalar. Omad tilaymiz hammaga. Suvlarimizni bir hafta to'xtatib, boshqatdan almashtirib, Ular zo'r yangi. qo'ydi. Xudo xohlasa mana shu kichkina ko'l ham ish faoliyatini boshlaydi yaqinda akalar. Xotirjam донка ga, поплавой ga, донка ga ruxsat yo'q, кормушка ga ham ruxsat yo'q bu yerda. Hammasi поплавой da ushlaysizlar akalar. Hozir baliq keladi, baliq to'kkan съёмка larimizni ham qo'yib boramiz. Mana akalar, xudo xohlasa baliqlarimiz ketyapti 200 kilo Katta ko'limizga. Shirinbuloq. Bekjon ko'liga mana akalar, mana baliqlar. Mana. Mana akalar. Voy, gigantlar, yo'q, yoqsizlari. Mana akalar, hali baliq davom etyapti, hali tugagan ham yo'q. Mana ichkarida hali baliqlar. Akalar, mani jumlamni ham tadqiqot qilib video olinglar. Man ish bilan band bo'lib qolyapman. Mana aka. Ashka qisilib qolyapti-da, ular ha, tiralib qolyapti. Бочка dan chiqarsa hisob. Ha, tushib ketadi. Voh, gigantini qaranglar. Timsoh qolmadi, mana hali ham bormi? Bor, bor, bor. Baliqlar tushish davom etyapti. Barga. Nima bor? Ha? Juda baliq chiqadi. Katta mana shu katta. Bitta bo'lib ketdi. Qolmadi? Ha. Yaxshi bo'ldi-da, bir anaqa tushgani. Urinmaydi.